Assalomu alaykum. Xohlagan turinglarda ballonlar bor. Ballon jo'natganda shunaqa qilib jo'natiladi. XX qilib bir-biriga qo'yib. Koreya davlatidan xohlagan turinglardagi Nexon, Hankook, Kumho ballonlarni jo'natib beramiz. Mana Kumho ballonlari bor. Haqiqiy Koreyada ishlab chiqarilgan, Xitoyda ishlab chiqarilgan. Bilsan kerak, eshitgan bo'lsan kerak, ballonga ishi tushadiganlar Kumho balloni yonib ketdi Koreyada. Shuning uchun hozir Kumho balloni Xitoyga manzilni o'zgartirib, Xitoyda ishlab chiqarib, Marshall ballonlar bo'lib chiqyapti. Bu skladda bor ballonlar. Eng katta skladini topib keldik. Xudo xohlasa, kimga qanaqa mashina kerak bo'lsa, aloqaga chiqsani, o'ta zo'r narxlarda birinchi qo'llarda yetkazib beramiz. Mana o'rtada turgan Kia Bongo Porterlarning balloni hisoblanadi. Bular o'ta yumshoq ballonlar, katta mashinalar uchun. Mana Marshall, aytganimdek, Marshall ballon. Bu Kumhoga qarashli ballon bo'ladi. Bu 1 tonna 200 likni balloni, 10 слой li. Shuni misol uchun shundoq qo'yib turib, bunda xotirjam 3 tonna yuk yuklasani ham bo'laveradi. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqinglar. O'ta zo'r narxlarda yetkazib beramiz. Qolgan ma'lumotni оптом ga ham ishlaydigan xaridorlar bo'lsa, оптом ga aloqaga chiqinglar. Штук ka ishlaydigan.